أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. O'tgan 2 hafta oldin Juma xutbasida sahobalar zikr etib kelinayotgan edi. Unda Hazrat Sa'd ibn Abi Waqqas zikr etilayotgan edi. Bugun ham Hazrat Sa'd haqida ba'zi fikr mulohazalarni aytaman. Oldingi xutbada jang zikr etilayotgan edi. Jang mobaynida Hazrat Sa'dning zavjasi Hazrat Salma binti Hafsa zanjirlarga bog'langan bir asirni ko'rdi. U judayam shijoat bilan bu jangda ishtirok etishni xohlar edi. Bu asirning nomi Abu Mahjan Saqafi edi. Hazrat Umar radhiyallohu ta'ala anhu uni sharob ichgani bois vatanidan badarg'a qilgan edilar. U uyidan chiqib bu yerga yetib kelgan. Bu yerga yetib kelgach u yana sharob ichdi. Shu sababdan Hazrat Sa'd uni qamchalab zanjirlar bilan bog'lab qo'ydi. Abu Mahjan Hazrat Sa'dning cho'rasi Zuhraga meni zanjirdan bo'shatib qo'ygin, toki jangda qatnasha olay. Agar men tirik qolsam, Xudo haqqi qaytib kelib yana zanjirlanaman deya iltimos qildi. Cho'ri uning gapiga quloq solib zanjirlardan xalos qildi. Abu Mahjan Hazrat Sa'd otiga minib jang maydoniga yuzlanib dushman saflariga yorib kirdi. To'g'ri borib oq filga hujum qildi. Hazrat Sa'd bu manzarani ko'rib turgan edi. U shunday dedi: "Ot meniki, biroq uni mingan kishi Abu Mahjan Saqafi shekilli." Oldin zikr etilganidek, Hazrat Sa'd xastaligi tufayli bu jangda to'g'ridan to'g'ri qatnasha olmadi. U uzoqdan nazorat qilayotgan edi. Qisqasi, jang 3 kun davom etdi. Jang tugagandan so'ng Abu Mahjan Saqafi qaytib kelib zanjirlanib oldi. Hazrat Sa'd Abu Mahjanga: "Agar kelajakda yana sharob ichsang, seni qattiq jazolayman" dedi. Abu Mahjan kelgusida sharob ichmaslikka va'da berdi. Yana bir boshqa rivoyatga ko'ra, Hazrat Sa'd bu ishni Hazrat Umarga yozib jo'natgan. Shunda Hazrat Umar: "Agar u kelgusida sharob ichishdan tavba qilsa, jazolanmasin" dedilar. Shunda Abu Mahjan kelgusida sharob ichmaslikka qasam ichdi va Hazrat Sa'd esa uni ozodlikka chiqardi. Yuqorida zikr etilgan voqeada cho'ri uni qo'yib yuborgan deb qayd etilgan. Ammo Hazrat Muslim Maud radhiyallohu ta'ala anhu bu voqeani batafsil bayon etayotib shunday deydilar: Hazrat Sa'd ibn Abi Waqqas Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ko'zga ko'ringan sahobalaridan bo'lgan. Hazrat Umar radhiyallohu ta'ala anhu uni o'z xalifalik davrlarida Eron lashkariga qarshi islomiy lashkarga qo'mondon etib tayinlagan edilar. Tasodifiy uning soniga yara chiqdi. U tuzalmay uzoqqa cho'zildi. Ko'p muolaja qilindi, biroq hech foydasi bo'lmadi.
oxir oqibat u kishi agar men shunday karavotda yotib olsam, lashkarning esa qo'mondon biz bilan birga emas deb o'ylab hafsalasi tushib qolishi mumkin degan o'y fikr bilan odamlar bizda bog'larni qo'riqlash uchun daraxt ustiga o'rindiq yasab olganlari kabi bir o'rindiqni tayyorlab oldi. Hazrat Sa'd odamlarning yordami bilan bu o'rindiqqa joylashib olar edi, toki musulmon lashkari uni ko'rib tursin va ular qo'mondon biz bilan birgadir deb ishonch hosil qilsinlar. O'sha kunlarda unga bir arab boshliqning sharob ichib olgani to'g'risida xabar yetdi. Hazrat Muslih Maud radhiyallohu ta'ala anhu davom etib deydilar, sharob o'zi islomda harom edi, ammo arabistonliklar unga nihoyat ruju qo'ygan edilar. Inson biron narsaga odatlanganida uni osongina tark eta olmaydi. Bu boshliq ham 2-3 yil muqaddam islomni qabul qilgan edi. 2-3 yil mobaynida eski odatini osongina tark etib bo'lmaydi. Nima bo'lganda ham Hazrat Sa'd ibn Abi Waqqas bu arab boshlig'ining sharob ichgani to'g'risida xabar yetganida u zot radhiyallohu ta'ala anhu uni qamab qo'ydilar. O'sha kunlarda muntazam qamoqxonalar bo'lmas edi. Qamalishi kerak bo'lgan kishini biror xonaga tashlab qamab ustidan soqchi tayinlab qo'ylar edi. Chunonchi bu musulmon arab boshlig'i ham bir xonaga qamaldi va eshakka navbatchilik uchun odim qo'yildi. Hazrat Muslih Maud radhiyallohu ta'ala anhu davom etib deydilar, o'sha yil islom tarixida musibat yili deb ataladi. Zero musulmonlar ancha katta talafotlarni ko'rishgan. Bir joyda islomiy lashkarning otlari dushman fillaridan qo'rqib qochdi. Yaqinida bir kichkina daryo bor edi. Otlar unga saqiradi. Arablar suzishni bilmasliklari bois yuzlab musulmonlar cho'qib o'ldilar. Shu bois ushbu yil musibat yili deb ataladi. Qisqasi, musulmon arab boshlig'i xonaga qamalgan edi. Musulmon askarlar jangdan qaytib kelib, xona yonida o'tirib, jangda musulmonlar katta ziyon ko'rganlar deb o'zaro gaplashib turganlarida u ichichadan kuyunib, men nega jangda qatnasha olmayman deb afsuslanar edi. Shubhasiz unda kamchilik bor edi. U sharob ichgan edi, ammo o'ta dovyuruq bo'lib, unda shijoat bor edi. U musulmonlarning jangdagi talofatlari xabarini eshitib, sher o'z qafasida aylanib yurganidek aylana boshlar edi. U aylanib yurganida quyidagi baytni o'qir edi. Bugun islomni muhofaza qilish va o'z botirliging javharlarini ko'rsatish fursating bor edi, ammo sen qamoqdasan. Hazrat Sa'dning zavjasi o'ta dovyuruq ayol edi. U bir kuni uning xonasi yonidan o'tayotib baytni eshitib qoldi. U soqchi yo'q paytda eshik yoniga borib tutqunga qarab, bilasan, Sa'd seni qamagan. Agar Sa'd seni ozodlikka chiqarganimni bilib olsa, meni tirik qoldirmaydi. Ammo men seni qamoqdan ozod qilishni xohlayman, toki sen o'z xohishingga muvofiq islomga yordam bera olasan. Toki sen o'z xohishingga muvofiq islomga yordam bera olsang. U javobin shunday dedi: siz meni jang paytida qo'yib yuboring. Men jangdan so'ng darhol qaytib kelib, qamoqxonaga qaytib kirishga va'da beraman. Bu ayolning qalbida ham islom uchun hamdardlik va uni muhofaza qilish shijoati bor edi. Shuning uchun u kishini qamoqxonadan chiqarib qo'ydi. U kishi jangda qatnashib, shu qadar botirlik bilan urushdiki, uning botirligi tufayli islomiy lashkar orqaga tisirilish o'rniga olg'a bosdi. Sa'd uni tanib qoldi. Keyinchalik shunday dedi: bugungi jangda sharob ichgani bois men qamab qo'ygan kishi bor edi. U kishi o'z yuziga niqob taqqan edi. Ammo men uning hujum qilish uslubi
va uning bo'yini bilaman. Men o'sha kishini tutqunlikdan chiqargan kishini topaman va uni qattiq jazolayman. Hazrat Sa'd bu so'zlarni aytganida zavjasining jahli chiqib, siz uyalmaysizmi? O'zingiz o'rindiq yasatib daraxtga chiqib olgansiz va o'z jonini ayamay dushman lashkariga hech taf tortmay sho'ng'ib ketgan kishini qamab qo'ygansiz. Men u kishini ozodlikka chiqargan edim. Siz xohlaganingizni qilavering. Qisqasi, bu tafsilotlarni Hazrat Muslih Maud roziyallohu taala anhu laynaga qarab qilingan o'zlarining bir nutqlarida so'zlab bergan edilar. U zot roziyallohu taala anhu ayollar islomda juda yirik ishlarni amalga oshirganlar. Bugun ham Ahmadiy ayollar bu misollarni o'z ko'z oldiga qo'yishlari kerak deb aytgan edilar. Ayollar qurbonligining Hazrat Zaydga iqtibosin yana bir voqeasini eshitdinglar. Ansorilarning Banu Sulaym qabilasining atoqli shoirasi hamda sahobiyasi Hazrat Xanso bu jangda 4 ta farzandini Alloh taolo yo'lida qurbon qilgan. Hazrat Xansoning eri va birodari noqayronligida vafot etgan edilar. Hazrat Xanso katta mashaqqat bilan o'z bolalarini boqqan edi. Qodisiya jangining oxirgi kuni ertalab jangdan oldin Hazrat Xanso o'z o'g'illariga qarab shunday dedi: "Ey mening o'g'illarim, sizlar o'z ixtiyoringiz bilan islomni qabul qilgansiz va o'z ixtiyoringiz bilan hijrat qilgansizlar. O'zidan bo'lak hech qanday ma'bud yo'q zotga qasamki, men sizlarning hasab nasablaringizga dog' tushishiga yo'l qo'ymaganman. Esda saqlanglar, oxirat uyi bu foniy dunyodan yaxshiroqdir. O'g'illarim, o'rningizdan turinglar va sobit bo'linglar. Yelkama-yelka urushinglar. Alloh taolo taqvosini ixtiyor qilinglar. Sizlar jang avjiga chiqqani va uning tandiri lavullab yonayotganini va otliqlarning o'z ko'kriklarini rostlab olganini ko'rganlaringizda o'z oxiratingizni bezatish uchun unga sakringlar." Hazrat Xansoning o'g'illari uning vasiyatiga amal qilgan holda o'z otlarining jilovlarini tortib, jangovar baytlarini o'qib, jang maydoniga kirib ketdilar. Ular dovyuruklik bilan urushib shahid bo'lishdi. O'sha kuni oqshomdan oldin Qodisiyada islomiy bayroq hilpirayotgan edi. Hazrat Xansoga uning 4 ta farzandining shahid bo'lgani to'g'risida xabar berilganida u Alloh taolaga ularga shahidlik sharafini ato etgani bois shukronalar keltirib, bu men uchun katta faxrlanish sababchisidirki, ular haq yo'lida qurbon bo'lishdi. Men umid qilamanki, Alloh taolo bizni o'z rahmati soyasi ostida albatta to'playdi dedi. Qodisiyani fath etishdan so'ng islomiy lashkar Bobilni fath etdi. Bobil hozirgi Iroqning qadimiy shahri edi. Harut va Marutga iqtibosan Qur'oni Karim ham uni zikr etgan. Bu shahar hozirgi Kufa shahri joylashgan joyda edi. Shaharlar tarixida ana shunday tanishtirilgan. Bu shaharni fath etgandan so'ng Kusa nomli tarixiy shaharga yetib bordilar. Bu joyda Namrud Hazrat Ibrohim alayhissalomni qamoqqa tashlagan edi. Qamalgan joy o'sha paytgacha saqlangan edi. Hazrat Sa'd u yerga yetib borib, qamoqxonani ko'rib, quyidagi oyatni o'qidi: "Tilkal ayyamu nadaviluha baynan nas." Ya'ni kunlar haqida gap ketganda ularni odamlar orasida almashtirib turamiz, toki ular nasihat olsinlar. Ular Kusadan chiqib Bahrashir nomli joyga yetib bordilar. Mojamul Buldan shaharlar tarixiga ko'ra uning nomi Bahursir edi. Dayla daryosining g'arbida joylashgan Iroqning Madain nomli shahri yaqinida Bag'dod hududidagi bir joyning nomidir. Shu yerda Kisroning ovchi sheri bo'lar edi. Hazrat Sa'dning lashkari yaqinlashganida u bu darindani lashkar ustiga soldi. Sher o'kirgan holda
lashkarga tashlandi. Hazrat Sa'dning bir birodari Hashim ibn Abi Waqqas lashkar oldidagi qismning boshlig'i edi. U o'z qilichi bilan sherga shunday hamla qildiki, sher o'sha yerning o'zida yerga quladi. Ana shu jang mobaynida Madainga ham hujum uyushtirilgan. Madain Kisroning poytaxti bo'lib, u yerda uning oq kasrlari bor edi. Musulmonlar bilan Madain o'rtasida Dajla daryosi bor edi. Eronliklar daryoning barcha ko'priklarini buzib yuborgan edilar. Hazrat Sa'd lashkarga: "Ey musulmonlar, dushman daryoni o'ziga qalqon qilib oldi. Kelinglar, uni suzib o'tamiz" dedi. Hazrat Sa'd bu so'zlarni aytib, o'z otini daryoga soldi. Askarlar ham o'z qo'mondoniga ergashib, otlarini daryoga soldilar. Shunday qilib, islomiy lashkar daryoning u yog'iga o'tib oldi. Eronliklar bu manzarani ko'rgach dahshatga tushib, baqir-chaqir qilib qochib ketdilar. Musulmonlar olg'alab shahar va Kisra qasrlarini qo'lga kiritib olishdi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Ahzob g'azoti paytida Xandiq qaziyotib qilgan bashoratlari amalga oshdi. U zot sallallohu alayhi vasallam Xandiq qaziyotib cho'qich bilan toshga urganlarida men Madainning oq qasrlarining qulayotganini ko'rdim dedilar. Hazrat Sa'd bu qasrlarni vayron holatida ko'rib, quyidagi Qur'on oyatlarini o'qidi. Kam taraku min jannatin va uyun va zuru'in va maqamin karim va na'matin kanu fiha fakihin kazalika va awrasnaha qauman akharin. Ya'ni ular ortda qoldirgan qanchadan qancha bog'lar va buloqlar bor va ekinzorlar va mukarram joylar ham va o'zlari aysho ishrat qilgan nazu ne'matlar ham shunday bo'ldi va biz bir boshqa qavmni u ne'matga varis qilib qo'ydik. Qisqasi, shundan so'ng Hazrat Sa'd Hazrat Umar xizmatlariga xat yozib, yana avg'alashga ruxsat so'ragan. Hazrat Umar shunisi yetarli, fath etilgan hududning tartib intizomiga e'tibor qaratilsin dedilar. Chunonchi Hazrat Sa'd Madainni markaz qilib olib, tartib intizomni kuchaytirishga harakat qila boshladi va bu ishni uddaladi. U zot radhiyallohu ta'ala anhu Iroq aholisini ro'yxatga oldi, shaharni o'lchatdi, fuqarolarning osoyishtaligi hamda farovonligi uchun sharoitlar yaratdi. U kishi o'zining go'zal chora-tadbirlari hamda chiroyli amallari orqali jangga xos salohiyatlari bilan birgalikda Alloh taolaning unga ma'muriy salohiyatlari bilan ham bahramand qilganini isbotladi. Odamlar musulmonlar shaharlarni fath etganlarida u yerdagi aholiga e'tibor qaratmaganlar deyishadi. Ammo musulmonlar shaharni fath etganlarida oldingiga qaraganda aholiga ko'proq e'tibor qaratardilar. Madaindagi ob-havo arablarga to'g'ri kelmaganida Hazrat Sa'd Hazrat Umardan bir yangi Kufa nomli shaharni barpo etishga ruxsat so'ragan. Hazrat Sa'd bu yangi shaharda har bir qabilani alohida mahallalarda joylashtirdi. Shahar markazida katta masjid qurdirdi. Unda bir vaqtning o'zida 40 ming namozxon namoz o'qiy olar edi. Kufa darhaqiqat lashkar lageri edi. So'ngra unda 100 ming askar istiqomat qilgan. Bu haqda tafsilotlar quyidagicha. Hazrat Sa'd bir muddat Madainda istiqomat qilganidan so'ng u yerdagi ob-havo arablarning rang tusini o'zgartirib yuborganini sezgach, Hazrat Umarni bundan xabardor etdi. Hazrat Umar unga Arabiston hududida qandaydir munosib yerni topib, yangi shaharni barpo etishni va arab qabilalarini unda joylashtirib, uni hukumat markazi qilishga buyurdilar. Hazrat Sa'dning buyrug'iga binoan Madaindan chiqib, bir munosibroq joyni tanlab, Kufa nomli keng shahar barpo etildi. Arablarning har bir qabilasi alohida mahallalarda joylashtirildi. Shahar o'rtasida 40 ming namozxon sig'a oladigan azimushon masjid qurildi. Masjid yonida Baytul Mol binosi va o'z qasrini qurdirdi. Bu qasr Sa'd qasri nomi bilan dong taratgan edi.
So'ngra Nehavand yurishi bo'lib o'tgan. Bu yerda 21-hijriy yili Eronliklar Iroqning o'zlariga tegishli qismida musulmonlarga qarshi jangga tayyorgarlik ko'ra boshlashdi. Musulmonlar bosib olgan joylarni ulardan qaytarib olish uchun Nehavand nomli joyda 150 ming eronlik askar musulmonlarga qarshi to'planishdi. Hazrat Sa'd Hazrat Umarga xabar qildi. U zot radhiyallohu ta'ala anhu kengish bilan maslahatlashib, bir Iroqlik Hazrat Nu'man ibn Maqran Muznini musulmon lashkariga qo'mondon etib tayinladilar. Hazrat Nu'man o'sha payt Kaskar nomli hududda bo'lgan. Kaskar Nehavanddan boshlab Basraga yaqin Dajla daryosining boshlang'ich qismigacha hududdir. Unda 20 lab qishloqlar bor. Hazrat Umar radhiyallohu ta'ala anhu unga Nehavandga yetib borishni buyurdi. 150 ming eronlik muqobilasida musulmonlar soni 30 mingdan iborat edi. Hazrat Nu'man lashkar saflari orasida aylanib, agar men shahid bo'lsam, lashkar qo'mondoni Huzayfa bo'ladi. Agar u shahid etilsa, lashkar qo'mondoni falonchi bo'ladi, deya ko'rsatma berdi. Shunday qilib u birma-bir 7 kishining nomini tilga oldi. Shundan so'ng Alloh taolaga duo qildi. Ey Alloh, o'z diningga izzat ikrom ato etgin. O'z bandalaringga yordam bergin. Bugun eng birinchi bo'lib Nu'manga shahidlik ato etgin. Yana bir boshqa rivoyatga ko'ra, u shunday duo qildi. Ey ilohim, islomga sharaf sababchisi bo'ladigan g'alaba orqali menga ko'z quvonchini ato etgin va menga shahidlik ato etgin. Jang boshlanganda musulmonlar shu qadar botirlik bilan urushdilarki, kun botishidan oldinroq maydon musulmonlar qo'lida edi. Hazrat Nu'man bu jangda shahid bo'ldi. Abu Lolo Firuz bu jangda asirlikka olingan va u qul sifatida Hazrat Mughira ibn Shobaga nasib etdi. Bu kishi keyinchalik Hazrat Umarga hujum qilib, u zotni shahid etgan edi. Hazrat Umar radhiyallohu ta'ala anhu Nehavand amiriga maktub yo'llab, agar Alloh taolo musulmonlarga fath nasib etsa, 5dan 1 qismini Baytul Mol uchun ajratib, qolgan barcha o'ljani musulmonlarga taqsimlab bering. Agar bu lashkar halokatga uchrasa, hech narsa emas. Zero yer yuzasiga qaraganda uning osti, ya'ni qabri yaxshiroqdir dedi. Hazrat Umar xalifaligi davrlarida bir marta Banu Asad qabilasi kishilari Hazrat Sa'd ustidan arz qilib, u namozni yaxshi o'qimaydi deb Hazrat Umar radhiyallohu ta'ala anhu ga shikoyat qildilar. Hazrat Umar radhiyallohu ta'ala anhu bu shikoyatni tekshirish uchun Hazrat Muhammad ibn Maslamani u yerga jo'natdilar. Taftish qildirilganda shikoyatlar noto'g'ri bo'lib chiqdi. Ammo ba'zi hikmatlar sababli Hazrat Umar Hazrat Sa'dni Madinaga chaqirib oldilar. Bu voqeaning tafsilotlari Sahih Buxoriyda quyidagicha qayd etiladi. Hazrat Jabir ibn Samradan rivoyat qilinadi. Kufaliklar Hazrat Umar radhiyallohu ta'ala anhu ga Hazrat Sa'ddan shikoyat qilganlarida Hazrat Umar uni ishdan bo'shatdilar va Hazrat Ammarni ularga hokim etib tayinladilar. Kufaliklar Hazrat Sa'd to'g'risida shikoyat qilganlarida u bizga namozni yaxshi o'qib bermaydi deb arz qildilar. Hazrat Umar uni chaqirtirib shunday dedilar: "Ey Abu Ishoq, Hazrat Sa'dning kuniyasi, u odamlar siz haqqingizda namozni yaxshi o'qimaydi deyapti", dedilar. Hazrat Sa'd Allohga qasamki, men ularga Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning namozlarini o'qib beraman. Xuftan namozining avvalgi 2 rakatini uzun, keyingi 2 rakatini qisqa o'qiyman dedi. Shunda Hazrat Umar dedilar: "Ey Abu Ishoq, men siz haqqingizda ana shunday qilayotganingizni o'ylar edim." So'ngra Hazrat Umar u bilan birga bitta yoki bir nechta kishini Kufaga jo'natdilar, toki odamlardan surishtirsinlar. Ular Kufadagi har bir masjidga borib Hazrat Sa'd to'g'risida surishtirdilar. Har bir masjidda odamlar Hazrat Sa'dni olqishladilar. Chunonchi eng oxiri ular Banu Abbas masjidiga bordilar. Ulardan Usama ibn Qatada ismli bir kishi o'rnidan turib, "Sizlar bizga qasam bergansiz. Shuning uchun haqiqat shuki,
Saad lashkar bilan bormas edi va na o'ljani teng bo'lib berar edi, na adolat qilar edi dedi. U kishi Hazrat Saadga ana shunday tuhmatlarni qildi. Hazrat Saad uning gapini eshitib shunday dedi: "Qaranglar, Allohga qasamki, men 3 ta duoni qilaman. Ey ilohim, agar ayblovchi kishi yolg'onchi bo'lsa, hamda riyokorlik va shuhrat uchun turgan bo'lsa, uning umrini uzaytirgin, uning muhtojligini ko'paytirgin va uni musibatlarga duchor qilgin." Shundan so'ng bir kishi haligi ayblovchidan ahvolini so'raganda, u kishi: "Men keksayib qolganman, ahvolim og'ir, musibatga duch kelganman." Hazrat Saadning duoyi bad menga tegdi, ya'ni odamlar men orqali uni nohaq ayblatgan edilar, uning natijasini ko'rmoqdaman. Abdul Malakdan rivoyat qilinadi, u deydi: "Men u kishini ko'rganman, ahvoli shunday ediki, keksaligi bois qoshlari osilib ko'zlariga tushib qolgan edi. Taajjublanarlisi shuki, bunga qaramay u yo'llarda o'tirib qizlarga tegajoqlik qilar edi hamda yomon ko'z bilan qarar edi." Bu voqea to'liqligicha Buxoriyda qayd etilgan. Qisqasi, bu ayblovlar Hazrat Saadga og'ir botdi. U shunday dedi: "Albatta men arablardan Allohning yo'lida birinchi o'q otgan odamman. Nabiy sallallohu alayhi va sallam bilan g'azot qilganimizda daraxtning bargidan boshqa taomimiz bo'lmagan vaqtlari bo'lgan. Hatto birimiz xuddi tuya yoki qo'yga o'xshab quruq bargni chaynar edik. Endi kelib Banu Asad Saadni islomda ayblab, unga islomni o'rgatar ekanmi? Agar shundoq bo'lsa, noumid bo'libman. Amalim xato bo'libdi." Ular Hazrat Umarga u namozni chiroyli o'qimaydi deb shikoyat qilishgan edi. Buxoriy rivoyati. 23-hijriy yili Hazrat Umarga suiqasd uyushtirilganida odamlar: "Ey Amirul Mu'minin, vasiyat qilsangiz, o'rningizga xalifa tayinlasangiz" dedilar. Hazrat Umar xalifani saylash uchun bir qo'mitani tuzdilar. Unda Usmon, Ali, Zubayr, Saad, Talha va Abdurrahman ibn Avflar bor edi. Hazrat Umar: "Ulardan birontasini xalifa saylab olasizlar. Zero Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ularni jannat ahlidan deganlar" dedilar. So'ngra yana shunday dedilar: "Agar amirlik Saadga yetsa, yaxshi. Agar undoq bo'lmasa, sizdan kim amir qilinsa, undan yordam olib tursin. Men uni ojizlik yoki xiyonat yuzasidan ishdan olganim yo'q" dedilar. Hazrat Usmon roziyallohu taolo anhu xalifa etib saylanganlarida Hazrat Saadni yana Kufaga vali etib tayinladilar. U zot roziyallohu taolo anhu 3 yil bu lavozimda ishlab turdi. Shundan so'ng biron bir sabab bilan Hazrat Saad va Baytul Molning nazoratchisi Hazrat Abdullah ibn Mas'ud o'rtasida tushunmovchilik paydo bo'lgan. Shu sababli Hazrat Usmon uni vazifasidan ozod etdilar. Hazrat Saad ishdan ozod etilganidan so'ng Madinadagi uyida o'tirib oldi. Hazrat Usmonga qarshi fitna fasod boshlanganida ham tashqariga chiqmay uyda o'tirib qoldi. Bir rivoyatga ko'ra, fitna fasod davrida bir marta Hazrat Saadning o'g'li undan: "Sizni jihad qilishdan nima to'xtatdi?" deb so'raganida Hazrat Saad javobini shunday dedi: "Sen menga mo'min va kofirni ajratib beradigan qilichni olib kelib bermaguningcha urushmayman. Endi musulmonlarga qarshi urushmoqda." Yana bir boshqa rivoyatga ko'ra Hazrat Saad dedi: "Ko'zlari, lablari va tili bor qilichni olib kel. U menga falonchi mo'min, falonchi kofir deb ajratib bersin. Men esa hozirga qadar kofirlarga qarshi jang qilganman." Sunan Tirmizidagi bir rivoyatga ko'ra Hazrat Saad Hazrat Usmon davrida boshlangan fitnalar to'g'risida shunday degan: "Men guvohlik beramanki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam albatta kelajak davrda bir fitna yuz beradi. Unda o'tirgan kishi turgan kishiga nisbatan yaxshiroq bo'ladi. Turgan kishi yuradigan kishiga nisbatan yaxshiroq bo'ladi.
yuradigan kishi esa yuguradigan kishiga ko'ra yaxshiroq bo'ladi deganlar. Ya'ni har tomonlama fitnadan saqlanish kerak. Birov agar fitna uyimga kirib ketsa, unda nima qilay deb so'raganida u zot sallallohu alayhi vasallam shunday dedilar: odam bolasiga o'xshab yo'l tuting. Ya'ni Qur'onda odam o'g'li zikr etilganidek qatl etish niyati bilan emas, balki o'zini muhofaza qilish uchun urushish kerak. Qur'oni Karimda ana shu narsa bayon etilgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shuni misol keltirganlar. Hazrat Usmon roziyallohu taolo anhu xalifaligi davrlarida fitnalar boshlanganida fitnalarga barham berish uchun sahobalarning go'zal sa'y harakatlarini Hazrat Muslih Maud roziyallohu taolo anhu zikr etib shunday deydilar: sahobalarga Hazrat Usmon yonlariga to'planishga imkon berilmas edi. Ammo shunga qaramay ular o'z mas'uliyatlaridan g'ofil emas edilar. Vaqt taqozosiga binoan ular o'z ishini ikkiga taqsimlab olgan edilar. Yoshi kattalar va xalq orasidagi nufuzli kishilar o'z vaqtlarini odamlarga tushuntirishga sarf etar edilar. Nufuzi yo'q yoki noqironlar Hazrat Usmonni qo'riqlab turardilar. Birinchi guruhda eng faollardan, ya'ni fitnani bosish uchun eng ko'p harakat qiluvchilar Hazrat Ali va Eronni fath etgan Hazrat Sa'd ibn Abi Waqqas edi. Hazrat Usmondan so'ng Hazrat Ali xalifaligi davrlarida ham Hazrat Sa'd tashqariga chiqmay uyda o'tirib turgan edilar. Bir rivoyatga ko'ra Hazrat Ali hamda Amir Muaviya o'rtasida qarama-qarshilik kuchayganida Amir Muaviya 3 ta sahoba Hazrat Abdullah ibn Umar, Hazrat Sa'd ibn Abi Waqqas va Hazrat Muhammad ibn Maslamaga Hazrat Aliga qarshi o'ziga yordam berish uchun xat yozgan. Ular uchalasi inkor etdilar. Hazrat Sa'd Amir Muaviyaga quyidagicha baytlarni yozib jo'natdi: Ay Muaviya, sening kasalliging kuchli. Kasalligingga hech qanday davo yo'q. Sen shuni ham bilmaysanmi? Abu Hasan, ya'ni Hazrat Ali meni urushish uchun chaqirgan edi. Men uning gapiga ham quloq solmadim. Men unga menga do'st hamda dushmanni ajratadigan va ko'ra oladigan qilichni bergin deb aytgan edim. Ay Muaviya, sen umid qilasanmi? Kim urushish uchun Hazrat Alining gapiga quloq solmagan bo'lsa, u senga quloq soladimi? Vaholanki Hazrat Ali hayotining bir kuni sening butun hayotingdan va o'limingdan yaxshiroqdir. Sen shunday kishiga qarshi meni chaqirasanmi? Bu rivoyat Usdul G'obada qayd etilgan. Bir rivoyatga ko'ra, bir marta Amir Muaviya Hazrat Sa'ddan Abu Turob, ya'ni Hazrat Alini yomonlashdan seni nima man etadi? Sen uni yomonlamaysan deb so'radi. Hazrat Sa'd Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Hazrat Ali haqida aytgan 3 ta narsadan bittasi ham menga nasib etganda, u men uchun qizil tuyalardan ham sevimliroq bo'lar edi. Shu 3 narsa sabab men Hazrat Alini hech qachon yomonlamayman. Birinchisi shuki, bir marta Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Hazrat Alini bir g'azotda ortda qoldirdilar. Hazrat Ali Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga siz meni ayollar va bolalarga qoldirib ketmoqdasiz deganida, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sen Harunning Musa bilan bo'lgan aloqasidek sening men bilan aloqada bo'lganingga rozi emasmisan? Farq faqat shuki, senga payg'ambarlik darajasi berilmagan dedilar. Ikkinchisi shuki, Xaybar g'azoti paytida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir marta shunday dedilar: men islomiy bayroqni shunday kishiga beramanki, u Alloh va uning payg'ambarini sevadi, hamda Alloh va uning payg'ambari uni sevadi. Shunda har birimiz islomiy bayroq bizga berilsin. Zero biz
Allah va uning payg'ambarini sevamiz. Allah va uning payg'ambari bizni sevadi deb istar edik. Demak, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Hazrat Alini chaqirtirdilar. Bizdan hech birimizga bayroqni topshirmadilar. Hazrat Ali kelgan payt uning ko'zlari og'riyotgan edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uning ko'zlariga o'z muborak so'laklarini surtdilar va unga islomiy bayroqni topshirdilar. Alloh taolo o'sha kuni musulmonlarga fath nasib etdi. Uchinchi narsa haqida Hazrat Shah shunday dedi: Faqul ta'alu nadu abna'ana va abna'akum va nisa'ana va nisa'akum. Ya'ni kelinglar, o'g'illarimizni ham va o'g'illaringizni ham, ayollarimizni va ayollaringizni ham degan oyat nozil bo'lganida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Hazrat Ali, Hazrat Fatima, Hazrat Hasan va Hazrat Husaynni chaqirib, bu mening oila a'zolarimdir dedilar. Tirmiziy rivoyati. Hazrat Sa'd ibn Abi Waqqosning o'g'li Mus'ab ibn Sa'd deydi. Otimning vafot vaqti kelganda uning boshi quchog'imda edi. Men yig'ladim. U kishi, nimaga yig'laysan o'g'lim dedi. Men sizning o'limingiz g'am qayg'usi va sizning o'rningizni to'ldira oladigan biror kishini ko'rmayotganimdandir dedim. Shunda otim, yig'lama, albatta Alloh taolo meni hech azoblamaydi. Men ahli jannatdanman dedi. Ba'zi kishilar falonchi kishi jannatidir deb qanday aytishi mumkin deya e'tiroz bildirishadi. Bu yerda Hazrat Sa'd ham men jannat ahlidanman demoqda. Hazrat Sa'd yana dedi: Alloh taolo mu'minlarga ularning ezguliklari uchun ajr beradi. Kofirlarga esa Alloh taolo ularning yaxshi ishlari tufayli azoblarini yengillatadi. Ammo yaxshi ishlar tugagandan so'ng qayta ularni azoblaydi. Har bir kishi kim uchun o'z amallarini bajargan bo'lsa, undan amallari uchun ajr talab etish kerak. Hazrat Sa'dning o'g'li rivoyat qilib shunday deydi: Men o'z otimga siz ansorilar bilan boshqalar bilan qilmaydigan muomalani qilasiz deganimda, otim menga: O'g'lim, ansorilar bilan qiladigan muomala haqida qalbingda biror narsa bormi deb so'radilar. Yo'q, biroq muomalangizdan taajjublanaman dedim. Otim javoban shunday dedi: Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan mo'mingina ularni do'st tutadi va munofiq kishigina ularga nisbatan gina kudura saqlaydi degan so'zlarni eshitganim bois shunday qilaman dedi. Jarir rivoyat qilib deydi: Bir marta men Hazrat Umar oldilariga borganimda, u zot Hazrat Sa'd ibn Abi Waqqos to'g'risida so'radilar. Men u zotga: Hazrat Sa'd o'z iqtidoriga qaramay eng oliyjanob kishidir. Qattiq qo'llikda eng kam va odamlar uchun onadek mehribon. U ular uchun cho'mali yiqqaniday yig'adi. Jang paytida eng botirdir va Qurayshiylardan odamlarga eng sevimlirog'idir dedim. Hazrat Sa'd ibn Abi Waqqos 55-hijriy yilda vafot etgan. Vafot payti uning yoshi 70 dan ziyodroq edi. Ba'zilarga ko'ra uning yoshi 74 ta edi. Ba'zilar nazdida esa u 83 yosh umr ko'rgan. Hazrat Sa'd ibn Abi Waqqosning vafot etish sanasi to'g'risida ham ixtiloflar bor. Turli rivoyatlarda uning vafot etgan sanasi 51-hijriy yildan tortib 58-hijriy yilgacha qayd etilgan. Biroq ko'pchilik uning vafot etgan sanasini 55-hijriy yil deb yozganlar. Hazrat Sa'd ibn Abi Waqqos vafot etgan paytida 250 ming dirham meros qoldirgan. Hazrat Sa'd ibn Abi Waqqos Madinadan 7 yoki 10 mil uzoqlikda joylashgan
Aqiq nomli joyda vafot etgan. Rivoyatlarga ko'ra, odamlar u kishining tabutlarini ko'tarib Madinaga olib kelishgan. Uning janoza namozini Madina hokimi Marvon ibn Hakam Masjidi Nabaviyda o'qigan. Uning janoza namoziga Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning pokiza zavjalari ham ishtirok etishdi. Hazrat Sa'd Jannatul Baqiyda dafn etildi. Uning janoza namozi to'g'risida quyidagicha rivoyat uchraydi. Hazrat Ubaydullah ibn Zubayr Hazrat Oyshadan rivoyat qilib deydi: Hazrat Sa'd ibn Abi Waqqas vafot etganida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning pokiza zavjalari janozasi masjidga olib kelinsin, toki zavjalari ham janoza namozini o'qiy olsinlar dedilar. Chunonchi ular ana shunday qildilar. Tabut ularning hujralari oldiga qo'yildi, toki ular janoza namozini o'qiy olsinlar. So'ngra tabut Babul jinoyat orqali tashqariga olib chiqildi. Pokiza zavjalarga odamlar janozalar masjidga kiritilmaydi deya e'tiroz bildirishdi. Shunda Hazrat Oysha odamlar qandoq ham tez unutadilar. Allohga qasamki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Bayzoning o'g'illari Suhayl va uning ukasiga masjidda janoza o'qiganlar dedilar. Muslim rivoyati. Hazrat Sa'd ibn Abi Waqqas oxirgi o'lim kasalligida shunday vasiyat qilgan: menga lahat qazinglar, ustimga Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga qilinganga o'xshab g'isht qilinglar. Muslim rivoyati. Hazrat Sa'd ibn Abi Waqqas muhojir erkaklar orasida eng oxiri vafot etgan. Hazrat Sa'd ibn Abi Waqqas bir eski ridosini chiqarib, meni bunga kafanlanglar, zero men bu ridoni kiyib Badr g'azotida ishtirok etgan edim. Men bu ridoni kafanligim uchun saqlab qo'ygan edim dedi. Hazrat Sohibzada Mirza Bashir Ahmad Sohib Sirat Xotimun Nabiyyin asarida shunday yozadi: Hazrat Umar davrida sahobalarning nafaqalari belgilanganda Badr jangida qatnashgan sahobalarga maxsus tayinlangan. Badr jangida qatnashgan sahobalar ham Badr jangida qatnashganlari bois o'zgacha faxrlanardilar. Chunonchi dong taratgan sharqshunos William Muir shunday yozadi: Badr jangida qatnashgan sahobalar islomiy jamiyatning eng sharafli a'zosi hisoblanardilar. Sa'd ibn Abi Waqqas 80 yoshida vafot etganida menga Badr kuni kiyib olgan ridoni olib kelib beringlar. Men uni bu kun uchun saqlab qo'ygan edim dedi. Bu Sa'd Badr davrida navqiron edi. Keyinchalik u orqali Eron fath etilgan. U Kufa shahriga asos solgan, Iroqqa hokim bo'lib xizmat qilgan. Biroq uning nazarida mazkur barcha izzat iftixorlar Badr jangida ishtirok etish izzat iftixori muqobilasida hech narsa emas edi. U Badr kunidagi kiyimini o'zi uchun barcha sarpo hamda kimxoblardan afzalroq deb hisoblar edi. Uning oxirgi xohish istagi o'sha kiyimga o'ralib qabrga qo'yilishi edi. Yuqorida Sa'd bir qasr qurdirgan degan rivoyat sababli agar qandaydir qalbda o'y fikr tug'ilgan bo'lsa, uning javobi shuki, u oxirgi vaqtlarda uyda o'tirib olgan va Badr jangida kiygan ridoni yoqtirdi. Ana shu narsalar uning xoksarlik hamda soddaligiga dalildir. Hazrat Sa'ddan rivoyat qilinadi: men Badr g'azotida qatnashganimda faqat bitta qizim bor edi. Ammo rivoyatlardan ma'lum bo'lishicha, Hajjatul Vidoda ham uning bittagina qizi mavjud bo'lgan. Shundan so'ng Alloh taolo fazl marhamat ko'rsatdi. Uning farzandlari ko'payib ketgan. Hazrat Sa'd turli vaqtlarda 9 nafar ayolga uylangan. Ulardan Alloh taolo unga 34 nafar farzandni ato etgan. Ulardan 17 nafari o'g'il, 17 nafari qizdir. Endi Hazrat Sa'dning zikri nihoyasiga yetdi. Xudo xolasa kelgusida boshqa sahobalar zikri davom etadi. Men bugun namozdan so'ng ba'zi g'oyibona janoza namozlarini o'qiyman.
birinchi janoza muhtaram Safdar Ali Gujjar sahibnikidir. U Fazl masjidi mehmondorchilik bo'limida ko'ngilli sifatida xizmat qilar edi. U 25-iyul kuni bir necha kun shifoxonada yotgandan so'ng 79 yoshida yurak xurujidan vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi rajiun. U Alloh taolaning inoyatlari bilan vasiyat tizimiga qo'shilgan edi. U 30 yil Angliyadagi mehmondorchilik bo'limida ko'ngilli sifatida xizmat qilish imkoniga ega bo'lgan. U oxirgi nafasigacha Hazrat Masih Maud alayhissalom mehmonlari, ishchilari va jamoat a'zolariga benazir xizmat qilgan. Bundan tashqari marhum uzoq muddat Al-Fazl International hamda Axbori Ahmadiya gazetalarini taqiqlab, qadoqlash ishlarini ham bajarib turgan. Uning siyosiy panoh olish jarayoni o'ta cho'zilib ketgan edi. Uzoq muddatdan so'ng siyosiy panoh olish ishi muvaffaqiyatli yakunlangach, uning oila a'zolari Angliyaga ko'chib kelganda Alloh taolaga shukronalar keltirdi. Uzoq muddat yolg'iz yashaganiga hech qachon shikva shikoyat qilmadi. Marhum xilofatni o'ta sevar edi. U xilofat ostonasiga oshiq edi. Balki men u boshqalar uchun bir namuna edi deyman. Jamoat a'zolari hamda qon qarindoshlari bilan mehr muhabbat va hurmat ehtirom aloqasida bo'lar edi. Duogo'y, namozlarga rioya qiluvchi, kirishimli va o'ta shafqat qiluvchi inson edi. Panjob tilida she'rlar ham yozar edi. O'zining sohir ovozi sababli jamoatda ham mashhur edi. Marhum jalsa salona paytida xalq orasida nazm o'qigani bois juda sevimli edi. Marhum Lahordagi bir mashhur jamoat Hando Gujjardan bo'lgan. U o'z orqasida zavjasidan tashqari 4 o'g'il va 2 qizni qoldirgan. Muhtaram Atol Mujib Rashid sahib shunday yozadi: Safdar Ali sahib o'ta sodda mizoj kishi edi. O'ta ixlosli, jamoatga charchamay sidqi dildan xizmat qiluvchi kishi edi. Uning uchta o'zgacha xususiyati qalbimda unga nisbatan muhabbatni oshirgan. Birinchisi, u Alloh taolaga ko'p shukronalar keltirar edi. Cheklangan sharoitlarga qaramay, doimo Alloh taolaga shukronalar keltirar edi. Ikkinchisi, zamon xalifasi va xilofatga nisbatan qalbi muhabbat bilan lim edi. Men u bilan qisqa muddatga uchrashsam ham xilofatga nisbatan mehr muhabbatini izhor etmagan lahzalarini umuman kuzatmaganman. Uchinchisi, dinga sidqi dildan xizmat qilib, uni o'ziga sharaf deb hisoblar edi. Marhumning qizi Tahsin sohiba yozadi: hayotning har bir lahzasida otim boshqalarga xotirjamlik ulashgan. Uning biron tanish bilishi yoki masjiddagi biror boshqa kishi musibatga duch kelganida uyda barchamizga uning nomini bildirib duo qilishimizni so'rar edi. Har qanday sharoitlarda Alloh taolaga shukronalar keltirar edi. Boshqalarga yaxshilik qilib, siz yaxshilik qilishimga fursat berganingiz uchun sizga minnatdorchilik bildiraman derdi. Biz ikkala opa singilga men sizlarni sevaman. Zero Rasululloh sallallohu alayhi va sallam kimda kim qizlarini hurmat qilsa, u jannatda men bilan birga bo'ladi deb marhamat qilganlar derdi. Otamiz bizga ko'p mehr muhabbat va izzat ehtirom ato etgan. Marhumning ikkinchi qizi Raziya xonim deydi: otamiz doimo bizga xilofatga itoat etish hamda uni sevishni tavsiya qilar edi. O'zi ham xilofatni sevishda katta namuna edi. Ta'ziya bildirish uchun kelgan har bir kishi marhum eng ko'p bizni yaxshi ko'rar edi deb his etardik dedi. Biroq u kishi barchani yaxshi ko'rar edi. Biz u kishi faqat masjidga yaqin istiqomat qiluvchilar bilan aloqa vositada bo'lib turadi deb o'ylar edik. Biroq ta'ziyaga kelgan har bir kishi u kishi bizning oilamizdan edi derdi. Otamiz uzoqdagi kishilarning xizmatlarini ham bajarar edi. Ular bilan aloqa vositada bo'lib turar edi. Odamlar chin qalbdan mehr muhabbat hamda xizmatlarini izhor etdilar. Menga ham ko'p kishilar marhum haqida xatlar yozgan.
xatlardan ma'lum bo'ladiki, u kishining har bir kishi bilan mehr muhabbat hamda ixlosli shaxsiy aloqasi bor edi. Barchaga birdek yoqqan kishilar kam bo'ladi. Har bir toifada va har bir majlisda uning gaplari xilofat tegarak atrofida aylanar edi. Alloh taolo marhumga o'z sevimlilarining qadamlaridan joy bersin. Uning farzandlariga ham uning ezguliklari hamda duolariga voris qilsin. Uning zavjasiga sog'lik va xotirjamlik ato etsin. Uning zavjasi ham uzoq muddatdan beri betobdir. Marhum o'zining barcha mas'uliyatlari bilan birgalikda unga ham nihoyatda ixlos hamda mehr muhabbat bilan xizmat qildi. U kishi daru ziyofatda ham ishlab turdi. Unda o'z hayotini bag'ishlagan kishilardan ko'proq xizmat qilish shijoati bor edi. Shu bilan birgalikda u kishi o'z uy mas'uliyatlarini ham uddaladi. Tilni bilmasa ham ingliz qo'shnilarga ham ko'p xizmat qilar edi. Ular ham uni ko'p olqishlagan. Alloh taolo marhumning darajalarini yuksaltirsin. Ikkinchi janoza professor doktor Nasir Ahmad Xon sohibning zavjasi Iffat Nasir sohibnikidir. U 3-may kuni 90 yoshda yurak xuruji natijasida vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi rajiun. Marhuma 1951-yili professor doktor Nasir Ahmad Xon sohibga turmushga chiqqan. Marhuma farzandlaridan biri qizi Aisha Nasir sohibadir. U Amerikadagi Inoyatulloh Mangla sohibning zavjasidir. Marhumaning ikkita o'g'li Zahir Ahmad Xon va Munir Ahmad Xon sohiblardir. Bu ikkala o'g'il Hazrat Masih Maud alayhissalomning xonadonlaridan uylanishgan. Marhumaning bir nevarasi Nasir Ahmad Xon sohib o'z hayotini bag'ishlab, juda ham chiroyli uslubda MTAda xizmat qilmoqda. U bu yerda oliy ta'lim olib, o'z hayotini bag'ishlagan. Alloh taolo ularni ham marhumaning duolariga voris qilsin. O'g'li shunday yozadi: Biz yoshlik paytimizda onamizning xonasida uxlar edik. Kechki payt uyg'onib qarasak, onamiz yig'lab tahajjud namozida duo qilayotgan bo'lar edi. Bu gapni uning qizi ham yozgan. Qur'oni Karimni qandasiz tilovat qilar edi. Biz bolalarga ham maktabga borishdan oldin tilovat qilib borish shart edi. Tilovat qilmay maktabga borishga ruxsat yo'q edi. Marhuma 60-yillarda Lahorda istiqomat qilgan. Lahordagi Model Town jamoatining Layna uyushmasida umumiy kotiba bo'lib xizmat qilgan. 28 yil Rabovaning Darun Nasr G'arbiy mahallasida Layna uyushmasi prezidenti bo'lib xizmat qilgan. U payt sharoitlar cheklangan edi. Mahallalar uzoq joylashgan. Ulovlar esa bo'lmas edi. Shuning uchun marhuma piyoda mahallalarni kezishga to'g'ri kelar edi. Darun Nasr mahallasi daryoga qadar cho'zilib ketgan edi. 4-xalifa rahimahulloh taolo jamoat a'zolariga sizlar o'zlaringizning ahmadiy bo'lmagan qarindoshlaringizga va zaif ahmadiylarga xat yozib turinglar deb chaqira tashlaganlar edi. Marhuma o'z qarindoshlariga juda ko'p xatlar yozgan. Marhuma qandaydir bahona topib qarindoshlaridan hamda mahalladan kambag'al bo'lgan kishilarga yordam berib turar edi. Ramazon oyida albatta biror narsa pishirib ularga yuborar edi. Doimo odamlarni bir-biridan ajralmay o'zaro aloqa munosabatda bog'lab turishga harakat qilar edi. Uning qizi Oysha sohiba shunday deydi: Onamiz bir hayotini bag'ishlagan kishi bilan o'z hayotini ochiq yuz bilan o'tkazdi. Bizning ta'lim tarbiyamizni o'zining eng birinchi vazifasi deb bilar edi. Shu bilan birgalikda ko'p duolar ham qilar edi. Alloh taolo marhumaga rahim qilib, uni mag'firat etsin. Avlodlari ham uning yaxshi xohish istaklarini amalga oshirguvchi bo'lsinlar va marhumaning duolariga voris bo'lsinlar. Navbatdagi janoza Abdurrahim Soqiy sohibnikidir. U Angliyadagi bosh kotib idorasida ishlar edi. 31-mart kuni u vafot etdi. 31-mart kuni u vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi rajiun. Alloh taolaning inoyatlari bilan marhum vasiyat tizimiga qo'shilgan edi.
marhum 1934-yilning 31-dekabr kuni Hindistondagi Nabha shtatiga qarashli Raipur qishlog'ida tavallud topgan. Uning otasining nomi Ahmad Ali edi. Ahmadiyat uning oilasiga otasining amakisi Masihi Maud alayhissalomning sahobasi qishloq raisi Chaudhary Karim Baxsh sahib orqali kirib kelgan. Marhum otasining xolavachchasi hamda amakivachchasi Hazrat Masihi Maud alayhissalomning sahobasi Mavlavi Qudratullah Sunori sahibning zavjasi sahobiya Rahim bibi sahiba qarindoshchilik jihatidan marhumning ammasi bo'lar edi. Saqi sahib 1958-yildan 1968-yilga qadar 10 yil Taxt Hazora jamoatida Xudamul Ahmadiyaning boshlig'i hamda moliyaviy kotib sifatida xizmat qilishga fursat topgan. Hindiston bo'linganidan so'ng marhum Taxt Hazoraga kelib istiqomat qilgan. 1968-yildan 1974-yilgacha Taxt Hazoradagi Ahmadiya jamoatiga amir etib tayinlangan. 1974-yilning 13-iyul kuni Taxt Hazoradagi g'ayri Ahmadiy isyonchilar qo'shni qishloqlardan ham fitnachilarni to'plab olomon bo'lib Ahmadiylarga qarshi isyon boshlaganlar. Masjidning bir qismini yoqib yuborib, uni egallab olishdi. Mehmonxonasini umuman yoqib yuborishdi. Saqi sahibning oziq-ovqat do'koni bo'lgan. Uni ham dastlab tonashib, keyin yoqib yubordilar. Shunday qilib, uning ikkinchi gazlama do'konini ham egallab olishdi. Uylarni ham yoqib yuborishgan. Bu kishi uy ichida qolib, tutun tufayli hushidan ketib qolgan. Isyonchilar uni ko'tarib masjidga olib borib, mikrofon orqali "Men islomni qabul qilib oldim va men tavba qildim" deb e'lon qildirdilar. Toki boshqa ahmadiylar ham jamoatdan qaytsinlar. Marhum hushiga kelib qarasa, nayzalar hamda pichoqlar bilan qurshab olingan edi. Undan ruhiyati qattiq ta'sirlandi. So'ngra farzandlari uni Lahordagi biror qarindoshnikiga jo'natib qo'yishdi. U yerda muolaja qilindi. Keyinchalik Lahorning o'ziga ko'chib ketdi. O'z tijorat ishini qaytadan boshlab yubordi. O'z qarindoshining qo'shnisi yonidagi uyida namoz markazini barpo etdi. Jamoat bilan namoz o'qishga odamlarning e'tiborini qaratib turdi. Yuzlab bolalarga va boshqa odamlarga Qur'on o'qishni o'rgatdi. 2000-yili Londonga hijrat qilib, ko'chib kelgan. 2020-yilga qadar u umumiy kotib idorasida muntazam ko'ngilli sifatida xizmat qilib turdi. O'z hayotini bag'ishlagan kishilardan ziyoda vaqtga rioya qilib, o'z idorasiga biror kutub qolmasligi uchun yetib kelar edi. Ba'zida idoraga borishdan oldin nanushta kechikib qolgan bo'lsa, nanushta qilmay idoraga borar edi. Farzandlari uning fazilatlarini yozib shunday deyishadi: u kishi har kuni 3 para Qur'onni tilovat qilar edi. Qur'oni Karim va xilofatni o'ta yaxshi ko'rar edi. Bolalar va kattalarga doimo xilofat bilan bog'lanib turishni hamda zamon xalifasini hurmat qilish va komil vafodorlik bilan itoat qilishni kuyunib nasihat qilar edi. O'z hayotini bag'ishlagan kishilar ayniqsa targ'ibotchilarni chin yuruqdan hurmat qilar edi. Marhum taxminan 60 yildan ziyodaroq muddat ko'ngilli sifatida xizmat qilishga fursat topgan. Uning o'g'li Xolid Mahmud sahib Qo'li Ro'rs jamoatining prezidenti bo'lib ishlaydi. Marhum o'z orqasida zavjasi bilan birga 2 o'g'il va 5 qizni qoldirgan. Alloh taolo marhumning darajalarini yuksaltirsin. Avlodlari ham marhumning ezgu istiklarini amalga oshirguvchi bo'lishsin. Men yana bir janozani o'qiyman. Bu janoza Said Ahmad Sahgal sahibnikidir. U shaxsiy kotib idorasining xatlarni taxlash bo'limida ko'ngilli bo'lib xizmat qilar edi. U 12-aprel kuni 90 yoshida vafot etdi. O'z orqasida 2 o'g'il va 2 qizni qoldirgan. Marhumning bolaligi Qodiyonda o'tgan. Boshlang'ich ta'limini ham Qodiyonda olgan. Uzoq muddat shaxsiy kotib idorasining xatlarini taxlash bo'limida ko'ngilli sifatida xizmat qildi. O'ta ziyoli kishi edi. Dunyoviy bilim bilan birgalikda Qur'oni Karim hamda jamoat masalalarini ham yaxshi bilar edi. Namozlarni qandasiz o'quvchi, xilofatga vafodor, xoksar hamda beozor kishi edi. O'z hududida hammaga birdek
Yoqubcha kishi edi. Men kuzatganmanki, u doimo xoksarlik bilan uchrashar edi. Farzandlarim ham jamoat bilan yaqin aloqada bo'lsinlar deb kuyunar edi. Aslam xola sahib yozadi, marhum bilimli kishi edi. Ko'pincha tushki taom paytida turli mavzularga doir qoniqarli suhbatlar qurar edi. Ayniqsa nasroniylik va yahudiylik to'g'risida chuqur ma'lumoti bor edi. Bizning idoramizdagi ishchi Bashir Ahmad sahib yozadi, umrining oxirgi paytlarida ham jamoatga xizmat qilishga harakat qilar edi. Bir marta masjidga bir ish sababli ketayotganida boshi aylanib, yiqilib tushib, jarohatlandi ham. Biroq shunga qaramay, idoraga albatta xizmat fursatini qo'ldan boy bermaslik uchun uzoqdan piyoda yurib kelar edi. Keyinchalik o'zining kattaroq uyini sotib yuborib, masjidga yaqin xonadon sotib oldi, toki borish kelishga qulaylik bo'lsin. Alloh taolo marhumni mag'firat etib, unga rahim qilsin va avlodlari haqqiga uning duolarini mustajob qilsin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.